Odamlarning uzoqini yaqin, og'irini yengil qilishda temir yo'l eng qulay va xavfsiz transport turlaridan biri sanaladi. Hozirgi kunda yuqori tezlikda harakatlanuvchi Afrosiyob zamonaviy tezyurar poyezdining 12 ta reysidan tashqari har kuni 25 dan ziyod yo'lovchi poyezdida mamlakatimiz hamda xorijiy davlatlarga boradigan yo'lovchilar o'z manzillariga yetkazib qo'yilmoqda. Tarmoqda yo'lovchilarga qulaylik yaratish maqsadida poyezdlar tarkibini yangilashga ham katta e'tibor qaratilyapti. Xususan 2022 yil oxirida Toshkent yo'l uchu vagonlarni qurish va ta'mirlash zavodi tomonidan modernizatsiya qilingan 20 ta plaskart vagon Toshkent Qo'ng'irot Toshkent, Andijon Xiva Andijon, Andijon Buxoro Andijon yo'nalishlarida yo'lovchilarga sifatli xizmat qilib kelmoqda. Joriy yilning 1-choragida O'ztemir yo'lovchi aksiyadorlik jamiyati tomonidan 2,5 milliondan ziyod yo'lovchiga xizmat ko'rsatilgan bo'lsa, bu ko'rsatkich o'tgan yilning mos davriga nisbatan 405 ming nafardan ko'proqni tashkil qiladi. Yo'lovchilarning temir yo'l transportidan foydalanishga bo'lgan talabi sezilarli oshyaptiki, bu esa tarmoqda ko'rsatilayotgan xizmatlar sifatini zamon talablariga mos ravishda yaxshilab borishni talab qilmoqda. O'z temir yo'lovchi aksiyadorlik jamiyati tomonidan ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun media tur tashkil qilindi. Tadbirning 1-kunida ishtirokchilar O'z temir yo'lovchi aksiyadorlik jamiyatiga qarashli yo'lovchi vagonlarini texnik va texnologik tayyorlash, ta'mirlash filialiga borib, u yerda yo'lovchi poyezdlarni reysga tayyorlash hamda yo'ldan qaytib kelgan vagonlarni qabul qilib, reysga chiqishdan oldin amalga oshiriladigan ishlar va vagonlarga qo'yiladigan jihozlar hamda ularning yo'nalishga tayyor bo'lgan holati bilan yaqindan tanishdilar. Zani Bichidiki filiali to'laligicha yo'lovchi vagonlarini texnik va texnologik tayyorlash, ta'mirlash filiali deb yuritiladi. Bizani filialimiz bevosita yo'lovchi vagonlariga texnik xizmat ko'rsatish, shuningdek ularni sanitar jihatdan xizmat ko'rsatish ishlariga asoslanadi. Bichidiki filialida bir kecha kunduz davomida 200 dan ortiq yo'lovchi poyezd vagonlariga texnik xizmat ko'rsatiladi. 200 ta vagonlardan 14 ta 15 ga yaqin bir sutka davomida yo'lovchi poyezdlar shakllanadi. Bu yo'lovchi poyezdlar reysga ketishdan oldin o'rnatilgan tartibda hammasi bizda 16-chi texnologik yo'l mavjud. Shu yo'ldan o'tib shaylash, vagonlarni tashqi tomonlama yuvish ishlari amalga oshiriladi. Shu bilan bir qatorda shu yo'limizda yo'lovchi vagonlarda, mana yo'ldan kelgan vagonlarda ishlatilgan yotoq anjomlari, matraslar, yostiqlar, ularni hammasi olinadi, ishlatilganlari. O'rniga o'sha yuvilgan, yangi, tozalari beriladi. Bundan keyin vagonlarimizni 16-chi yo'ldan chiqqanidan keyin bizda o'sha o'zimizni ta'mirlash yo'llari mavjud. Ta'mirlash yo'llarida bular o'zini maxsus texnik xizmat ko'rsatish ishlari jarayonga asosan amalga oshiriladi va yo'lovchi poyezd vagonlari servis xizmatlarini ko'rsatish uchun vagonlar yana nazorat tekshiruvidan o'tkaziladi. Nazorat tekshiruvi o'tkazish jarayonida vagon kuzatuvchilari bilan bevosita suhbatlar o'tkaziladi. Ularga yo'l davomida yo'lovchilarga servis xizmatini ko'rsatish uchun tegishli ko'rsatmalar berib boriladi. Muntazam ravishda texnik mashg'ulotlar o'tkaziladi. Yo'lovchi vagonlarida mashg'ulotchilarga yanada qulayliklar yaratish maqsadida biz har bir yo'lovchi poyezdini o'zini xizmat ko'rsatish tasnifi, ya'ni klassifikatsiyasiga ko'ra har bitta yo'lovchi vagonlarni choy mahsulotlari, qandolat mahsulotlari bilan ta'minlaymiz. Ta'minlanayotgan mahsulotlar mutlaqo, demak, bepul. 1 yildan beri biz bu narsani har bir yo'lovchi poyezd vagonlarida shu narsani tatbiq qilib kelyapmiz. Yanada buni takomillashtirish maqsadi bundan tashqari mana zamonaviy gadjetlar bilan ham ta'minlaymiz. Ya'ni planshet beriladi yo'lovchilarga. Planshetlarni vagon kuzatuvchilarga mana yo'lovchilarning soniga qarab planshetlar ajratib berilgan. O'sha planshetlardan ham yo'lovchilar bemalol foydalanishi mumkin. Shaxmat, shashka o'yinlari misol uchun, yoki bolajonlar uchun mana har xil kitoblar, qalamlar, bo'yaladigan albomlar, shu narsalar berilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, bir kecha kunduzda 200 ta vagon ushbu yo'lovchi vagonlarni texnik va texnologik tayyorlash, ta'mirlash filialida reysga tayyorlanadi. Vagonlarga qo'yiladigan choyshablarni yuvish, dazmollash, qadoqlash ishlari, bundan tashqari yangi choyshablarni tikish ishlari ham mazkur korxonaning o'zida amalga oshiriladi. Ushbu jarayonlarda korxonada 2000 dan ortiq ishchi xodim mehnat qilib kelmoqda. Muhimi bu yerda ish sifati jiddiy nazoratga olingan. Ish faoliyatimiz asosan kir choyshablarni yuvib, quritib, dazmoldan chiqarib, yo'lovchilarga yetkazib berishdan iboratdir. Ish jarayoni shunda bizadan nimadan boshlanadi? Bizada har bitta bo'lim bor. Kir choyshablarni qabul qilish bo'limi bor. Ular kir choyshablarni qabul qilingandan keyin, vagonga kelgandan keyin qabul qilib, bizga yetkazib berishadi. Shunda bizning birinchi jarayon bizada yuvishdan boshlanadi. Yuvish apparatlarimiz choyshablarni yuvib, quritish apparatlariga beradi. Quritish apparatlaridan choyshablar chiqqandan keyin dazmol jarayoniga o'tiladi. Dazmoldan chiqqan belgilarimiz o'sha oxirida qadoqlash bo'limiga jo'natiladi. Bu yerda har bitta o'sha belgilarimiz komplekt qilib qadoqlanib,
yo'lovchilarga yetkazib beriladi. Har bitta o'sha qatoqlangan bilyonni jo'natganimizdan keyin ular har bittasi komplekt holatda qoplanadi. Qoplanganda u yerda sana yoziladi. Qaysi sanada qilinganligi to'g'risida ma'lumot bo'ladi. Har bir jarayondan o'tgandan keyin choshablar dazmollash jarayoniga kelganda bilyon ochilganda yirtiq choshablar yaroqsiz holatga kelgan bo'lsa olib tashlanadi. Bitta reysga borib kelgandan keyin choshablar yechib olinib, kir choshablarni qabul qilish bo'limiga topshiriladi. Yana jarayonlar har bittasi boshqa talab takrorlanadi. Ishlatilgan bilyon qayta ishlatilmaydi. Chunki qatoq buzilgandan keyin o'sha yaroqsiz holatga kelib bo'ladi. Kir hisoblanadi, bizga qaytariladi. Tadbir doirasida ko'rgazma ham tashkil etildi. Unda poyezdlar harakatidan oldin talab darajasida amalga oshiriladigan ishlar, vagonlarga qo'yiladigan barcha jihozlar namoyish qilindi. Bugungi kunda O'zbekiston temir yo'llarida yo'lovchi tashish xo'jaligida hozirgi kunda 6 ta Afrosiyob yuqori tezlikda harakatlanuvchi yo'lovchi poyezdlarimiz Toshkent, Samarqand, Buxoro, Qarshi, Shahrisabz yo'nalishlarida harakatini davom ettirib kelmoqda. Bundan tashqari hozirgi kunda tezyurar poyezdlarimiz Sharq, Nasaf, O'zbekiston poyezdlarimiz ham mavjud. Bu poyezdlarimiz agar Afrosiyob poyezdi 2 soat 10 minutda Toshkentdan Samarqandgacha yetib oladigan bo'lsa, yo'lovchilarimiz Sharq poyezdimizda Toshkentdan Samarqandgacha 3 soatda 30 minutda yetib olishadi. Bu poyezdlarimizda ham o'rindiqli joylarimiz, vagonlarimiz bor, VIP vagonlarimiz bor. Afrosiyob poyezdimizda ekonom, biznes, VIP vagonlardan iborat. Bundan tashqari mahalliy yo'nalishlarimizda poyezdlarimiz ham mavjud. Hozirgi kunda mahalliy yo'nalishdagi poyezdlarimiz Toshkent, Nukus, Qo'ng'irot, Toshkent, Andijon, Toshkent, Termiz, Toshkent, Samarqand, Buxoro, Urganch, Xiva, Qarshi yo'nalishlarida harakatlanib kelmoqda. Hozirgi kunda 20 ga yaqin mahalliy yo'lovchi poyezdlarimiz yo'lovchilarga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Yo'lovchilarimizdan texnik va texnologik poyezdlarni tayyorlash filialimizda tayyorlash jarayoni bo'lib o'tadi. Ertalab soat 9 da ketadigan Sharq poyezdimizdan olgan bo'lsak, bu poyezdimizni kechasi bilan bizni texnik xodimlarimiz, filial xodimlari tayyorlab yo'lga tayyor holda chiqarib yuborishadi. Media turning ikkinchi kuni davomida ommaviy axborot vositalari xodimlari Toshkent, Buxoro, Toshkent yo'nalishida harakatlanuvchi Sharq tezyurar yo'lovchi poyezdida bo'lishdi. Unda vagonlarning holati, yo'lovchilarga ko'rsatilayotgan xizmatlar namoyish etildi. Yo'lovchilar bilan suhbatlar tashkil qilinib, vagondagi shart-sharoitlar haqida fikrlar o'rganildi. O'zim Buxoroning Shofirkan rayonidanman. Mana bugun sanatoriyamiz tugadi, o'g'illarim kuzatib qo'ydi. Sharoitimiz juda yaxshi. Ketayapmiz mazza qilib o'rtoqlar bilan bir kondensator ishlab turibdi. Issiq bo'lishiga qaramasdan mana sharoitlar yaratilgan. Xodimlarning muomalasi juda ham atlishdi. Mana qarang, choylarni ketib turibdi, kofe ketib turibdi. Nima kerak bo'lsa, kamchilik yo'qmi deb so'rab talabimizga javob beryapti hammasiga. Prezidentimiz tomonidan xalqimizga yaratib berayotgan sharoitlardan ham mamnunmiz. Mana qishloqlarimizda ham juda obodonchilik ishlari boshlanib ketgan. Qayerlarga suv bo'lmasa, o'sha suvlarni keltirib beryapti. Gaz bo'lmasa gazimizni o'tkazib beryapti. Oldingi yillar bilan hozirgi yil yer bilan osmoncha farqi bor. Oldingi poyezdlarda qiynalib ketganmiz, o'sha vagonlarda 3-chi etajdagi yotib ketganmiz. O'qishlarga borganimizda ham juda qiyinchilik bilan borganmizcha manzilimizga tikka turib ketgan kunlarimiz bo'lgan. Hozir mana hamma sharoit. Biz bunga xursandmiz, xalqimiz ham xursand. Maqtanib yuramiz qishlog'imizga borsak ham, uyimizga borsak ham. Mana shunaqa sharoitlari yaratilganiga nihoyatda xursandmiz. Men Almatadan keldim, Toshkentdan tushib, o'zi Buxoroga poyezdlaringiz bilan ketib bara jatirmiz. Burunda Toshkentga kelib yurmiz qo'y. Biroq temir yo'llar men hech qachon yurib ko'rmayapman. O'zim bir g'ajab, adima emotsiyada o'tirim, nega desangizlar, nanday ulkan uzoq расстояниеga tez yuritin jirgak poyezdi adamga qulaylı bo'lgani o'ti unaptir. Poyezdga kirgan dedi. Sonda жақсы тип атпен енді бауырлас халық болғасын. Өте қойыңыз апа, келе қойыңыз, сіздің орныңыз мына жер деп сондай бауырмашылдық сезім білдіріп жатсыздар. Үлкен рахмет. Бірінші келіп отырғанымызда ыстықтау болды. Сырты ыстық қой, бірақ отыра келе мына кондиционердің ыңғайлығы, салқындығы, бір дискомфорт. Отырған орындықтардың өзі бірінші тік отырып демалсаң да полу жатып нететін керемет екен. Адамға қолайлы. Өзбекстанның басшыларының осы жай халық туралы жақсы ойлап осындай условия жасағанына мен өте қуанып жатырмын. Одан да биік, одан да керемет болады деп сенемін.
Shuni alohida ta'kidlash joizki, so'nggi yillarda yo'lovchilarning temir yo'l transportidan foydalanishga bo'lgan talabi tobora ortib bormoqda. Bu esa albatta tizimda poyezdlar hamda vagonlar sonini oshirishni talab etadi. Ayni shu maqsadda O'z temir yo'lovchi aksiyadorlik jamiyati tomonidan yaqin 2 yil ichida 130 ta yangi yo'lovchi vagonlarini xarid qilish reja qilingan. Albatta, mamlakatimiz temir yo'l tizimida amalga oshirilayotgan loyihalar, sa'y-harakatlar sizu bizga yo'lovchilarga qulaylik yaratishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Mana hozir bir guruh hamkasblarimiz bilan Qora shahrida bo'lib o'tadigan xalqaro anjumanga ketyapmiz. Ko'pincha biz safarlarga chiqqanimizda asosan mana shu yillarda juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan temir yo'l xizmatidan foydalanamiz. Ayniqsa tez yurar poyezdlar, Afrosiyob mana. Hozir mana Sharq poyezdiga chiqdik, lekin bu yerda ham sharoitlar juda ham ajoyib. So'nggi paytlarda turizm sohasida mana xalqaro darajaga servis xizmati ko'tarilyapti. Xorijdan kelgan mehmonlarimiz bor, mana Belarusdan, Qirg'iziston, Qozog'istondan nihoyatda xursand. Bu bilan biz faxrlanamiz. Temir yo'l xizmatchilarini yo'lovchilarga qilayotgan muomalasidan o'zi insonning kayfiyati ko'tariladi. O'ylaymanki, bu o'zgarishlarning hammasi respublikamizda barcha jabhalarda yuz berayotgan islohotlarda, yuksalishda, jahon miqyosiga chiqadigan yangi O'zbekiston qiyofasini, imijini xalqaro miqyosda ko'tarishga xizmat qiladi. Ijtimoiy tarmoqlarda ba'zan salbiy fikrlar aytiladi. Menimcha bu bir yoqlama qarash deb o'ylayman. Bugungi kunda temir yo'lda, umuman transport sohasida yaratilayotgan imkoniyatlar, masalan, hozir juda ko'p joylarimdan hatto katta qo'shni mamlakatlarga avtobuslar ham yo'lga qo'yilgan. Ularda barcha sharoitlar bor. Insonni rozi qilish deyapmiz. Manzili tomon borishda barcha qulayliklarni inson degan sharafli nomga munosib tarzda ehtirom, e'zoz ko'rsatish bu o'ylaymanki, hammamizni xursand qiladi. Men Toshkentda yashayman, Buxoroga qarindoshlarni tez-tez ko'rishga borib turamiz. Narxlari juda ham yaxshi, arzon, taksilardan arzon. Masalan, nabaramga yarim narxda oldik. Sharoitlari zo'r, konditsionerlar, muzdakkina, servis juda ham yaxshi, tozaligi ham yaxshi. Oldingi sharoit bilan hozirgi sharoit solishtirib bo'lmaydi. Hozir sharoit zo'r. Tez-tez qatnab turamiz. Zo'r, sharoitlari zo'r. Onlayn bilet olish bizga juda ham yaxshi bo'ldi. Kassalarga kelib, ochiqlarda turib, oldin ur yiqit olardik. Yo'q, hozir uydan chiqmasdan telefon orqali bilet olamiz. Bu ham juda ham yaxshi imkoniyat. Media tur so'ngida ommaviy axborot vositalari xodimlarining qiziqtirgan savollariga soha xodimlari tomonidan atroflicha javoblar qaytarildi.